Assalomu alaykum barchaga. Sizlar bilan top 2 grammatikalarni o'rganishni davom ettirib, bugungi darsimizda ilki 3-chi, 4-chi testlarda chiqadigan grammatikalarni bir nechtasi bilan tanishib chiqamiz. Avvalo 3 va 4-chi testimizda ostiga chizilgan qism bilan ma'nosi eng o'xshashini tanlash shartini bajariladi. Ya'ni bu yerda biz o'xshash grammatikalarni bilishimiz kerakligi va mana shu yerda qaysi grammatika bilan o'rindosh bo'la olishligini topishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu yerda ostiga chizilgan qism bilan qaysi bir javobni o'zgartirsak ma'nosi o'zgarmasdan ma'nosi o'xshash holda saqlanib qoladi. Ya'ni ma'nodosh grammatikalarni topishimiz kerak bo'ladi bu yerda. Shuning uchun bugungi video darsligimizda bir nechta 3 va 4-chi testimiz chiqadigan, testsiz ko'rib turiladigan grammatikalarni takrorlab bir bor ko'rib chiqamiz. Demak, boshladik. Birinchi grammatikamiz, ya'ni barchasi quyida berilayotgan barcha grammatikalarimiz hammasi taxminni ifodalab kelishiga ko'ra umumiylikka, ya'ni hammasi taxminni ifodalab keluvchi grammatikadir. Misol uchun innin kot katta grammatikamiz yoki innin tit hada grammatikamiz yoki mgapoda napoda grammatikamiz, innin moyangida grammatikamiz barchasi hammasi taxminni ifodalab keladi. Ya'ni bularni biz o'zi koreys tili o'rganayotgan vaqtimizda o'rganib batafsil ko'rib chiqqan bo'lishimiz kerak. Bu yerda endi bitta jamlab bir bor ko'rib chiqamiz mana shu grammatikalarimiz o'xshashligini. Xo'p, bu ikkinchi etapda keladi. Innim kot katta grammatikamiz innim tatqada 4a'da keladi. Ngapoda napoda 3a'da mana bu innim mang desa 3b solti hangu kitoblarda bor. Batafsil o'rganish uchun ana shu qo'llanmalardan foydalanib o'rganib chiqaverasiz. Bugungi video darsligimizda faqat mana shu grammatikani o'xshashligini bilishimiz kerak xolos. Va bizdan test ichayotgan vaqtimizda bu grammatikani kelish o'rnini yoki umuman olganda buni qaysi zamonlarda qanday tuzilishligi yoki fe'lda sifatda qanday tuzilishi so'ralmaydi. Faqat o'xshash grammatikani bilishligimiz so'raladi. Shuning uchun darsligimizda faqat o'xshashligini bilib o'rganib ketamiz. Xo'p, demak, quyidagi grammatikalarimiz o'xshash deb aytdik. Misol ko'rib chiqamiz. Misol uchun, chim mongenin soriga nanum gon punika, yopchi bi isal kanum got katta. Kanun tatxada, kanapoda, kanun moyangida hammasi bir-biri bilan o'rindosh bo'la oladigan taxmin ma'noni ifodalab keladi. Ya'ni yuklar ko'chirilayotgan ovoz chiqayotganiga qaraganda yonimizdagi qo'shnimiz qo'shni xonadan ko'chib ketayotganga o'xshaydi. Ko'chib ketayotgan ko'rinadi, ko'chib ketayotganga o'xshaydi deb tarjimasi biroz farqlab tarjima qilingan bilan hammasi taxmin ma'nosini ifodalayapti. Ya'ni mana shu grammatikani agarda sizda javoblaringiz qatorida bittasi bo'lsa, agar test ostiga chizilgan bittasi bo'lsa, javoblardan biz qolgan mana bu javoblarni, qolgan mana bu grammatikani izlashimiz kerak bo'ladi. Hammasi taxmin ma'nosini ifodalab keluvchi grammatikadir. Xo'p, navbatdagi grammatikamiz, ya'ni hammasi qiyosiy darajani ifodalab keluvchi grammatika, ya'ni shunaqa darajada. Misol uchun il chongdaro, il mankim key grammatikasi hammasi darajada deb tarjima qilinadi va qiyosiy ma'noni, qiyosiy darajani ifodalab keladi. Misol uchun chingurul olma joni mannaninde mulla pol chongdaro, mulla pol mankim, mulla poge sari mani pachoy sotta. Ya'ni do'stim bilan ancha vaqt deganda ko'rishgandek kutanib bo'lmaydigan darajada judayam ozib ketibdi. Ya'ni umuman olganda aslida taniyapti, lekin qiyosiy ma'noda qiyoslab o'xshatib gapiryapti. Ya'ni tanib bo'lmaydigan darajada deb ko'rsatyapti. Bu yerda barcha il chongdaro, il mankim, key grammatikamiz hammasi o'rindosh bir-biri bilan sinonim bo'la oladigan vazifada kelishi mumkin. Agarda javoblaringizdan qaysidir birida, ya'ni testda bittasi keladigan bo'lsa, biz qolgan mana bu key yoki il chongdorodan birini tanlashimiz mumkin bo'ladi javoblarda borda. Xo'p, keyingi grammatikamiz tabiiy, ya'ni biror bir holat vaziyatga hech ham ajablanishga hojat yo'q. Shunday bo'lishligi tabiiydi. Tabiiy jarayonlarni ifodalab keluvchi grammatikalarda. Misol uchun ki marionida shunday bo'lishligi tabiiy. Yoki nim popida. Popida odatiy hol, shunday bo'lishligi odatiy hol. Yoki ket veytda. Shunday bo'lib bormoq, ya'ni shunday bo'lib borishligi tabiiy degan ma'noda keladi. Misol uchun mulkoni oretimiyon san hajiannado nakki marionida. Nim popida. Yoki nakki tvyoitda. Tvyoitda, ya'ni buyum uzoq vaqt bo'lsa, foydalanmasa ham eskirishligi tabiiy holat. Eskirishligi odatiy holat. Yoki eskirib boradi. Eski bo'lib boradi degan ma'noda kelyapti. Ya'ni shunday bo'lishligi tabiiy.
hech qanday ajablanishga o'rin yo'q degan ma'noda keluvchi grammatikalarimizdir. Xo'p, navbatdagi grammatikamizni ko'rib chiqamiz. Ushbu grammatikamiz biror bir ish harakatini albatta 100% qilish kerak, qilish zarurati borligini ifodalab keluvchi grammatikadir. Ya'ni il su pakyotda. Shunday qilishdan boshqa chora yo'q. Ayamanhada faqat shuni qilish kerak, albatta shuni qilish kerak ma'nosida yoki chianil su opta qilmaslikni iloji yo'q ma'nosida keluvchi grammatikalar barchasi bir-biri bilan o'rindosh bo'la oladi. Sochun yori nomishim hagi naso pyongone kal su pakka opsotta kayaman hette kaji anil su opsotta. Ya'ni isitma judayam kuchli tarzda chiqqanligi sababli kasalxonaga borishdan boshqa chora yo'q edi. Yoki faqat borish kerak edi. Yoki borishlikdan boshqa iloj yo'q edi deb tarjima qilinaveradi, lekin hammasi albatta qilish zarurligini ifodalab kelyapti. Xo'p, navbatdagi grammatikamizga e'tibor qaratamiz. Ushbu grammatikamiz, ya'ni avvalda kelayotgan mazmunga bitta qo'shimcha mazmun qo'shib kelgan vaziyat foydalanamiz. Birinchisi, misol uchun il punmananira. Shunday bo'libgina, shunday qilibgina qolmasdan deb tarjima qilinadi. Yoki keyingisi innin tedaga ustiga ustak yoki innin gosim mulla nigo shunday bo'lishi bilan birgalikda deb tarjima qilinadi. Xo'p, ushbu grammatikalarimiz 4-chi, 5-chi talvarda keladi. Shuning uchun bu grammatikalarni yaxshilab o'zlashtirib, sinonimligini o'rganib olsangiz, testni bajarib chiqaverasiz. Xo'p, ushbu grammatikamiz shunday bo'libgina qolmasdan deb avvalda kelayotgan mazmunga, mana avvaldagi mazmunga bitta plyus qo'shuvchi grammatikalardir. Misol uchun eshikdan imshigi sal punman anira san tedaga san gosun mulla niko ya chingorada. Ya'ni bu oshxona ovqati arzon bo'libgina qolmasdan arzon u ustiga ustak arzon bo'lishi bilan birgalikda xodimlari ham juda mehribon deyapti. Ya'ni avvalda bitta oshxonani ovqat arzonligi bitta bonusi bo'lsa bunga xodimlar ham mehribon deb keyingi mazmunni qo'shib bog'lab kelyapti. Xo'p, davom ettiramiz. Navbatdagi grammatikamiz. Xo'p, sababni ifodalab keluvchi grammatikalardir. Ya'ni nim parame, nim tonye yoki asoso grammatikamiz barchasi sababni ifodalab keladi. Xo'p, misol uchun saramdri hado todinin parame, todinin tonye yoki todiroso. Ya'ni odamlar juda ham shovqin solayotganligi tufayli do'stim bilan suhbatni qilolmadim deyapti. Shovqin solayotganligi tufayli mana bunday qilolmadim ma'nosi kelyapti. Ushbu grammatikamiz hammasi sabab ma'nosini ifodalab keladi. Va quyida berayotgan nirago bilan innin tasi grammatikamiz ham salbiy ma'noni, salbiy holatni keltirib chiqargan grammatika hisoblanadi va bunga biz nirago, innintase va nimparame grammatikasi uchtasi salbiy ma'noni ifodalab keladi. Ya'ni nirago grammatikamiz, innintase grammatikasi va nimparame grammatikamiz salbiy ma'nodagi sabablarni ifodalab keladi. Endi nimtonga bilan asosiy kelaveradi. Ijobiy salbiy mana bu yerdan yozib qo'yilgan. Nimtonga grammatikamiz ijobiy salbiyni ifodalashi mumkin asosiy kabi. Nimparame bilan narago nintasi esa faqat salbiy ma'nolardagi salbiy holatni keltirib chiqargan sababni ifodalab keladi. Yozayotganingizda shularga ham e'tibor berib bo'ling, keyinchalik foydali bo'ladi. Xo'p, javoblar qatorida hamma sabab bog'lovchilari bir xil kelmaydi. Asosiysi siz sababni ifodalagan grammatikani o'rindoshligini, qaysi biri bilan ma'nodosh ekanligini bilsangiz yetarli. Sochun sodullo naunin parame, tigabil an kajigo navatta, naun nirago, naun tase, hammasi bir xil ma'noda. Shoshilib chiqaman deb, chiqqanligim sababli, chiqqanim kasriga ham yonimni olib chiqmay, olmasdan chiqman deyapti. Shunday vaziyatlarda foydalanaverasiz. Xo'p, davom etamiz. Navbatdagi grammatikaga e'tibor qaratamiz. Biror bir harakat hali yuz bermagan bo'lsa-da, kelajakka nisbatan xavotirni ifodalab kelgan vaqtingizda foydalanasiz. Misol uchun, il capo yoki il cot katta grammatikamiz bilan ma'nodosh holatda foydalansak bo'ladi. Qarang. Misolga e'tibor qaratamiz. Xo'p, boshida velosipedni o'rgangan paytim nomojil kappa, nomojil got katta so, ko'kcham Singapurda shu yotda. Ya'ni yiqilib ketaman deb xavotirlangandim, o'ylaganga qaraganda oson bo'ldi.
yoki yiqilib ketadiganga o'xshaganligim sababli xavotirlangandimda bir biri bilan o'rindosh holatda foydalansa bo'ladi. Yoki bundan tashqari aksincha ma'noda, inkor ma'noda ilsu opsil kapa yoki ilsu opsil juda mullaso kabi grammatikalarimiz ham o'rindosh bo'lib bir-biriga sinonim bo'lib kela oladi. Ya'ni qila olmayman deb xavotirlanib, qila olmasligi mumkinligi sababli deb tarjima qilinyapti. Ya'ni umuman olganda ikkovini o'rindosh holatda foydalansangiz bo'ladi. Misol uchun tegagil hamyon apchariga andilsu opsil kapa mire kamyashin lokatta yoki andilsu opsil chudomurlaso ikkovi o'rindoshi kechikib borsam kechiksam oldingi o'rindiqqa o'tira olmaymankin deb xavotirlanib yoki o'tira olmasligi mumkin ha mumkin o'tira olmasligim mumkinligi sababli ya'ni o'tira olmasligi mumkin bilib bo'lmasligi sababli avvaldan kanyashilga ya'ni auditoriyaga bordim deyiladi ya'ni oldindan bordim shu narsadan xavotirlanib oldindan qildim ma'nosi kelyapti. Xo'p, navbatdagi grammatikamizga e'tibor qaratamiz endi. Ushbu grammatikamiz birinchi harakat tugab darhol keyingisiga ulanib ketishligini ifodalaydi. Ya'ni birinchi harakat shu yerda tugaydi va darhol keyingisi bog'lanib ketadi. Chamacha grammatikamiz kiritsak bo'ladi yoki nindero grammatikasi, umyon paro grammatikasi yoki bundan tashqari ka musobki grammatikamiz hammasi birinchi harakat yakunlanib darhol keyingisiga bog'lanib ketishligini ifodalab keladi. Misol uchun nana posi tominore tojak hajamaja tojak hanandero tojak hamyon paro pumon kechon qvaril tril ya'ni men avtobus terminaliga yetib borishim bilan darhol ota-onamga qo'ng'iroq qilishni o'ylayapman deyapti. Hammasi mana shunday bir harakat tugab darhol keyingi ulanganligini ifodalab kelyapti. Bundan tashqari kiga musobki bilan quyidagi grammatikaga o'xshash bo'la oladi. Pekhojam yupchange shichak tvejamaja. Shichak tvegiga musobke somnimdere mulyo ya'ni univermayk kirishi boshlanishi zahotiyoq mijozlar yopirilib kirdi deyapti. Ya'ni eshik ochildi, kirish boshlandi, boshlanish bilan mijozlar kirib kelganligini ifodalab kelyapti. Bular hammasi birinchi harakat tugab, darhol boshqa biriga ulanishligini ifodalab keluvchi grammatikalardir. Xo'p, navbatdagi grammatikaga e'tibor qaratamiz. Ushbu grammatikamiz umumiy holatda shunday deb baho berib gapirgan vaqtingizda umuman olganda shunday deb baho berayotgan vaziyatingizda foydalanishingiz mumkin. Misol uchun innim semida grammatikamiz ham shunday deyish mumkin. %100 shunaqa bo'lmasa ham shunday deyish mumkin. Yoki innim gona katta. Yoki innim gona machang kachida. Yoki innim gona tarimobda grammatikalari hammasi shunday deyish mumkin, shu narsa bilan bir xil yoki shu narsa bilan o'xshash yoki shu narsa bilan farqi yo'q, hammasi shunaqa degan ma'noda umumiy holatda shunday desak bo'ladi degan ma'noda keladi. Misol uchun onere polso ship i vol marinika oredota chinagan semida chinagan gona katta yoki chinagan gona machan kacheida yoki chinagan gona tarimobda. Bugun allaqachon 12-oy, dekabr, to'g'rimi? Dekabrni oxirgiligi, oxir may degan oxiriligi sababli bu yil ham hammasi o'tib ketdi deyish mumkin. O'tib ketgani bilan bir xil. Yoki o'tib ketgani bilan farqi yo'q deyapti. Ya'ni nima degani? Dekabrni oxiriga, bir 25-26 dekabrlarda turibdi-da, hozir o'zi dekabrni oxirgi kunlari bo'lganligi uchun bu yilni ham to'liq o'tkazib yubordik deyish mumkin. Bu yilni ham hammasi o'tib ketdi deyish mumkin, deyapti. %100 hali bu yil tugamadi, lekin shunday deb baho berish mumkin, shunday deb aytish mumkin degan ma'noda kelyapti. Xo'p, endi navbatdagi grammatikamizga e'tibor qaratamiz. Navbatdagi grammatikamiz avvalda qilayotgan ish harakatingiz umuman bajarishlikdan naf yo'qligini, foydasi yo'qligini ifodalab keladi. Bularga namana grammatikasi yoki adodo, chiannado yoki ilgotto opshi grammatikalar hammasi biror bir harakatdan qilishlikni naf yo'qligini, foydasi yo'qligini ifodalab keladi. Misol uchun muroppo namana, muroppo ado, muroppo jiannado, muroppo gotto hammasi sinonim holatiga kelyapti. Tongsingan chibi ikki tagon halkoshida.
Ya'ni so'rab ko'rasiz, ko'rsangiz ham befoyda, so'rab ko'rsangiz ham, so'rab ko'rmasangiz ham so'rab ko'rishingiz foydasiz. Mani ukam uyda bo'laman deb aytadi, deyapti. Ya'ni mana bu ish harakatni qilishingizdan umuman bizga, sizga yoki foydasi yo'qligini ifodalab keldi. Shunday qilsangiz ham, qilib ko'rsangiz ham foydasiz, befoyda degan vaziyatda kelyapti. Xo'p, yuqorida o'rgangan grammatikalarimizni bir vaqtni o'zida sig'dirib o'rganib ketish anchagina mushkul, shuning uchun videoni qayta qayta ko'rib, daftaringizga yozib, yaxshilab o'zlashtirib olsangiz, testlarimizda tez tez uchrab turgan grammatika bo'lganligi uchun anchagina foydasi tegadi deb o'ylayman. Albatta, fikr yoki savollaringiz bo'ladigan bo'lsa video ostiga yozib qoldiring. Kelasi video darslarimizda ko'rishguncha, sog' bo'ling.